İbn-i Kayyim rahmetullahi aleyh bir hikaye keltirib aytadilar. Bir padişah var idi. Yani padişahlardan bir padişah var idi, onun kız farzanti var idi. O kız farzantini juda ham erkalatib lahvlarda tarbiya qilardi. Rasa o'ynatardi, yaxshi ko'rardi go'yoki. Rasa o'ynatardi, rasada tarbiya qilardi. Undan dindan hech narsani o'rgatmasdi. Mana shunday yashashligidan davomida bir uni obid bo'lgan qo'shnisi bor edi. Uni obid bo'lgan qo'shnisi bor edi. Haligi obid bir kun tilovat qilayotgan paytda yuqoridagi oyat kalimani o'qidi. أنك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة الأعياء صدق الله العظيم أما شو آية كريمة أنت لغت قلده ما شو آية كريمة أنت لغت قلده حليق خزب تلاوتنا إيش تده حليق أدم يختاب قلده عبد كير تلاوتنا تختتي تلاوتنا خيتر بوخ ما يدده حليق يانا خيتر بوخ ده وتكرار قلده تختتي يدده وخيتر بوخ ده bir necha marta takrorladi. Haligi qiz istirobga tushib kiyimlarini yulib yig'ladi. Keyin uni otasiga olib borishdi. Otasiga boradi, otasi uni bag'riga bosib, "Nima yig'layapsan? Nima bo'ldi?" deganda ota, "Sizni menga mana bu oyatlarni o'rgatishlikdan nima man qilgan edi? Nima uchun menga bu oyatlarni o'rgatmagandingiz? Yoqilg'isi olov bo'lgan do'zax meni kutib turgani haqida nimaga menga ta'lim bermagan edingiz? Allohga qasamki, men yig'lashdan to'xtamayman, hattoki joyim qayerdaligini bilmaguncha dedi. Dozahi bo'lib qolmadimmi yo'qmi? Dozahi manmi, jannati manmi, hali bilmagunimcha yig'lashdan to'xtamayman dedi. Biz bugun farzandimizga tarbiya bermasak, ertaga bizga da'vo qiladigan birinchi farzandimiz bo'ladi. Biz ularni odobiga, axloqiga bugun qaramaydigan bo'lsak, ertaga dunyoda zarar ko'radigan o'zimiz bo'lamiz. Axloqsiz inson jamiyatni zarar kunandasi hisoblanadi. Biz jamiyatni saqlashimiz kerak. Insonlarning haqqida qo'rqishimiz kerak. Axloqsiz farzandni ko'chaga chiqazib qo'yishlikdan odamlardan hayo qilishimiz kerak. Odamlarning orasiga xulqsiz, so'kong'ich, odobsiz, zulmkor, Alloh saqlasin, undan keyingi bosqich haromxo'r bo'lgan insonni ko'chaga chiqazib qo'yishdan saqlanishimiz kerak. Biz farzandimizga xiyonat qilyapmiz. Va shu bilan birgalikda xalqni haqqida xiyonat qilyapmiz.